Probatsiya hisobida turgan yoshlarni ish bilan ta'minlash barobarida oliy ta'lim muassasasi bitiruvchilariga ham ish topib berish yoddan ko'tarilmasligi lozim. Ta'kidlash lozimki, joriy yilda Toshkent davlat transport universitetining bakalavr bosqichini 2600 nafardan ziyod talabalar tamomlamoqda. Ularni ishga joylashtirish maqsadida bir qator korxona va tashkilotlar bilan hamkorlikda karyera kuni tashkil qilindi. Unda bitiruvchilarga ishga kirish bo'yicha yo'llanmalar topshirildi. Toshkent davlat transport universitetini tamomlayotgan 1200 nafarga yaqin bitiruvchilar mutaxassisliklari bo'yicha ishga joylashish uchun yo'llanmani qabul qildi. Bu yoshlar O'zbekiston temir yo'llari avtomobil yo'llari qo'mitasi, Toshkent metropoliteni, O'zbekiston havo yo'llari kabi korxona va tashkilotlarda mehnat faoliyatlarini olib borishadi. Farg'ona viloyati Beshariq tumanidagi yo'llardan foydalanish muassasasida faoliyatimni davom ettirmoqchiman. O'zimni yashash joyimdan, yo'llardan foydalanish korxonasidan ishchi xodim so'ralgan. Bizga qulayligi hamma bitiruvchi yoshlarni bir joyga jamlab turib, shu talaba yoshlarga variantlar aytadi. Kimga ma'qul bo'lsa, yo'llanmalarni qabul qilib, borib, ish bilan tanishib, o'zi o'sha joyga joylashishi mumkin. Ta'kidlangandek, talabalarni bo'sh ishlarga yo'naltirish uchun universitet tomonidan yirik kompaniya klaster hamda ko'plab korxonalar bilan aloqalar o'rnatildi. Transport sohasidagi tashkilot rahbarlari va yoshlar o'rtasida uchrashuvlar tashkil etilishi natijasida ishga qabul qilish taqsimotlari o'tkazildi. Korxonalardan keladigan mas'ul rahbarlar ishga qabul qilayotgan paytda talabalarni mehnat muhofazasi, texnik xavfsizlik qoidalari, sohaga oid bilimlari, ko'nikmalari, xorijiy tillarni bilish darajalarini savol-javob shaklida o'tkazishadi. Shunga qarab korxonalarga ishga taqsimot bo'lib o'tadi. Hozirga qadar universitet bitiruvchilarining 50%ga yaqini ishga joylashish bo'yicha yo'llanmaga ega bo'ldi. Yana 1400 nafardan ziyod yoshlarni mavjud vakant o'rinlarga yo'naltirish bo'yicha harakatlar olib borilmoqda. Shahnoza Haydarova va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.